Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimiz mana 11 va 12 soni haqida ekan. O'tgan darsdan bizga ma'lum 1 va 2 ni o'tdik va 3 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni o'tdik. Ana endi bugungi darsimiz 11 va 12 soni. Qoidani o'qiyman, keyin misolda yana oydinlashadi inshaalloh. Mana 11 va 12 soni deyilmoqchi, sanalmish bilan muzakkar va muannasni bir xil bo'ladi. Ya'ni 11 va 12 soni muzakkar bo'lsa, sanalmish ham muzakkar bo'ladi, muannas bo'lsa, u ham muannas bo'ladi. Muzakkar muskoy rod, muannas jinskiy rod deyiladi. Xo'p, ikkinchisi sanalmishi, ya'ni 11 va 12 ni sanalmishi birlikda keladi, ya'ni mufrat bo'lib keladi va nasb bo'ladi. Mana nasb ya'ni fathi bo'ladi. Xo'p, misol o'qiyman, mana najaha ahada 10 taliban. Mana 11, 11 ta talaba muvaffaqiyat qozondi. Qob sanalmish bilan muzakkar va muannas bir xil bo'ladi. Mana ahada ashara muzakkar, sanalayotgan narsa sanalmish ham muzakkar bo'ldi. Birinchi qoidaga tushdi. Xo'p, ikkinchisi sanalmishi, ya'ni 11 va 12 soni sanalmishi. Mana 11 va 12, 11 soni bo'lsa, sanalmish mana sanalayotgan narsa deyilmoqchi. Birlikda keladi. Mufrat bo'ladi. Mana birlikda keldi. Toliban birlik. Ko'pligi tullabun. Birlikda keldi. Bu ham tushdi bu qoida ham. Uchinchisi nasb fatha bo'ladi. Mana nasb fatha bo'lib turibdi. A bo'lib turibdi. Mana bu muannasga misol. Vahda ashrota. Mana 11 soni keldi. Muannas. Sanalayotgan narsa ham muannas. Birlikda va nasb fatha bo'lib turibdi. Yana bitta misol. Najahatis nata ashrota talibatan. Mana 12 ta talaba qiz muvaffaqiyat qozondi. Isnata ashrota mana muannas, talibatan mana sanalayotgan narsa ham muannas, birlikda va nasb fathi bo'lib turibdi. Va najahasna ashara taliban mana isna ashara muzakkar va muannasmi? Albatta muzakkar. Demak, biz sanalayotgan narsani ham muzakkar keltiramiz va birlikda keltirib va oxirini fath qilib qo'yamiz. Bu 11 va 12 songa tegishli. Esda qolsin. Xo'p, ro'aytu isnatay ashrota talibatan. Mana 12 ta talaba qizni ko'rdim. Isnatay ashrota mana muannas talibatan. Bu ham muannas birlikda fathi bo'lib turibdi. Wasnay ashara taliban mana muzakkar. Sanalayotgan narsa ham muzakkar, birlikda va fathi nasb bo'lib turibdi. Xo'p, nahv fanidan xabar borlarga eslatib qo'yay. 12 soni tasniya bor-ku, tasniyaga o'xshab i'roblanadi. Mana isna tay ye qo'shilib kelyapti. Ya'ni maf'ul bihi bo'lib turganda mana shunday holatda keladi va jar holati shunaqa keladi. Masalan, marortu bisna tay ashrota bo'laveradi. Eslab qolaylik. Ya'ni nasb va jar holatda mana shunday holatda keladi, muannasi muzakkari mana bunday holatda keladi. Shuni bilsak bo'ldi. Hozircha.